Assalomu alaykum do'stlar. O'zbekistonlik sayyoh Afg'onistonning Qunduz shahrini aylanib yurgan paytlarida O'zbekiston Respublikasining ramzi, bizning milliy ramzimiz tushirilgan ulug'ni ko'rib qolganda. Bunda o'ylab qarasak, bu inson Afg'onistonda tug'ilgan, Afg'onistonda o'sib ko'rgan bo'lgan, lekin o'zbek millati, bu inson millati o'zbek. O'zbek millati bo'lib tug'ilgan o'zi kifoya bo'lgan O'zbekistonni yaxshi ko'rishiga, o'zbek millatini sevishga, o'zbek bo'lib tug'ilganini o'zi kifoya bo'lgan. Endi bir savol berishim. O'zbekistonda tug'ilib katta bo'lib shu yerda nima bo'ladi? Nonini yeb katta bo'lib o'zbeklarni yomonlayotgan har xil odamlarga mana shu videoni misol qilib ko'rsatsak bo'ladi. Noshukurlik etsagan to'g'ri bo'ladi. Nima qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, bu bizlarni yurtimizni aybi emas bu. Ba'zi bir insonlarni aybi deb bo'ladi. Lekin odam o'z yurtini baribir sevishi kerak. Nimadir kamchilik bo'lsa, bu O'zbekistonning aybi bo'lmaydi bu. Ba'zi bir qo'mchilarning aybi deb bo'ladi.